Bugun O'zlib siyosiy kengashi ijro qo'mitasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tadbirkorlar va ishlarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi siyosiy kengashi ijro qo'mitasi qoshida faxriylar kengashini tuzish hamda uning tarkibini tasdiqlash masalasi muhokama qilindi. Ta'kidlash joizki, o'z saflariga 1 milliondan ortiq maslakdoshlarni biriktirgan partiyaning xalq orasida obro'-e'tibor qozonishida mavqei mustahkamlanib borayotganida faxriylarning hissasi katta. Ana shulardan kelib chiqib, O'zbek huzurida faxriylar kengashini tuzishga qaror qilindi. O'zbek siyosiy kengashi ijro qo'mitasining 2021 yil 7-dekabrdagi yig'ilishi qarori bilan 13-18 dekabr kunlari tuman va shahar partiya tashkilotlarining 20-25 dekabr kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar partiya tashkilotlari faxriylar kengashlarining ta'sis yig'ilishlari o'tkazildi. Jami 207 tuman shaharlarda 1863 nafar, 14 hududiy partiya tashkilotlarida 210 nafar faxriylar kengashlari a'zolari tasdiqlandi. Bugungi bo'lib o'tgan yig'ilishda esa O'zbek siyosiy kengashi ijro qo'mitasi qoshida 25 nafar a'zodan iborat faxriylar kengashi respublika jamoatchilik kengashi tarkibi tasdiqlab olindi va faxriy kengashi raisligiga Sodiqjon Turdiyev nomzodi tavsiya etildi va bir ovozdan ma'qullandi. Faxriylar kengashimiz a'zolari orasida O'zbekiston qahramonlari, yurtimizning eng yuksak e'tirofli orden medallarini sazovor bo'lgan fidoi faollarimiz ham ko'p. Sodiqjon Turdiyev nomzodini tavsiya etyapmiz shu kengash raisligiga. Andijon viloyatida tug'ilganlar, 1952 yilda partiyamizning a'zosi, O'zbekiston qahramoni unvoni, oliy unvon 2012 yilda olganlar. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zosi, bu kishi mana shunaqa bir katta bir lavozimlar. Shu bilan birga faxriylarimizni, butun respublikada mana shu nuroniylarimizni, faxriylarimizni yetakchisi bu kishi. Juda katta mehnat faoliyatini bosib o'tganlar. Ushbu tuzilma partiya mafkuraviy va siyosiy faoliyatini mustahkamlash, partiya faxriylarining ijtimoiy faolligini kuchaytirish, davlat organlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish, tegishli normativ huquqiy hujjatlarga partiya pozitsiyasidan kelib chiqib takliflarni tayyorlash, partiya kengashlari tomonidan o'tkazilayotgan ommaviy siyosiy, madaniy tadbirlarni o'tkazish va partiya faoliyatiga taalluqli boshqa ko'plab ishlar amalga oshirilishiga ko'maklashadi. Mana bizda shu faxriylar kengashini tuzilishi juda ham o'ylaymiz, haqiqatda ham o'rinli bo'ldi. Biz ham viloyatda mana shu kengash qosida 15 kishidan iborat faxriylar kengashini, har bir tumanda 9 iborat faxriylar kengashini mana tuzyapmiz. Mana saylovlarda ham biz bevosita guvohi bo'ldik. Butun faxriylarimizni mahallalarga bo'lib, mahalla yurganda ularni bir yoshlarga, boshqalarga bergan saboqlari, o'g'itlari, ular hammasi juda ham foydali bo'ldiki, ulardagi shijoat boshqa, juda ham bir to'g'risiga boshqacha bo'ldi. Bugungi kunda mana shu faxriylar kengashini tuzishimiz kelgusida bizni mana shu ishlarimizni to'g'ri tashkillashda, yoshlarni tarbiyalashda, boshqa umuman ishlarimizda, hamma narsada bu bizga bir juda ham katta bir o'rnak bo'ladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Tadbirda so'z olgan partiya siyosiy kengashi ijro qo'mitasi a'zolari faxriylar kengashi partiya nufuzini yanada yuksalishi, faoliyati takomillashuvi va qamrovi kengayishi, o'tkazilayotgan turli tadbirlar, loyihalar saviyasi va eng asosiysi hayotiyligini yanada yaxshilanishiga munosib hissa qo'shishiga ishonch bildirishdi.